quyida berilgan modda uchun har bir xiral markazning konfiguratsiyasini aniqlang mana bu modda uchun biz xiral markazlarni aniqlashimiz va ularning konfiguratsiyasini aniqlashimiz kerak bo'ladi bizda ikkita xiral markaz bor mana bu xiral markaz va bu xiral markaz kelinglar mana shu xiral markaz uchun rs konfiguratsiyani aniqlashga harakat qilib ko'ramiz buning uchun bu molekulaning fazoviy holatini ko'rsataman avvalambor markaziy uglerodni chizishim kerak bo'ladi o'tgan darslarda aytib o'tdik gorizontal chiziqlar orqali biz tekislikdan bizga yaqinroq joylashgan ya'ni biz tarafga chiqib turgan atomlarni chizar edik demak mana bu ikkita atom bizga yaqinroq joylashgan ularni men bo'yalgan uchburchak ko'rinishda ifodalayman mana bunday vodorod chap tarafda va gidroksid guruh o'ng tarafda joylashgan ekan mana shunday holatda mana ana endi yuqoridagi va pastdagi chiziqlar vertikal chiziqlar bizda aynan tekislik orqasida joylashgan guruhlarni ko'rsatib berar edi kelinglar ularni ham chizib olaman demak ularni men mana bunday chiziqlar orqali ifodalayman demak uglerod uglerodga kislorod mana bunday qo'shbog' va oddiy bog'lar orqali bog'langan past tarafda demak bizda yana bitta uglerod atomi joylashgan mana bu uglerodimiz bu uglerodga bog'langan atomlarga e'tibor qaratamiz mana bu tarafdan demak vodorod bog'langan bu tarafdan oh guruh bog'langan va pastda shash ikki oh guruh bog'langan mana bu qismni hozircha fazoviy holatda chizmadim chunki biz mana bu uglerod uchun xirol markaz konfiguratsiyasini aniqlayapmiz kelinglar ana endi bu hirol markazga bog'langan atomlarni ko'rib chiqamiz demak bizda mana yani bu uglerodga bog'langan atomlar kislorod uglerod vodorod va uglerod bundan bilish mumkinki eng katta ya'ni eng ustuvor guruh bu yerda kislorod chunki uning zaryadi boshqa atomlarnikidan ko'ra kattaroq va eng kichik guruh bizda vodorod to'rtinchi o'rinda joylashgan endi mana bu ikkita uglerod o'rtasidan qaysi biri ustuvorroqligini bilishim kerak bo'ladi xo'sh buning uchun bu uglerodlardagi o'rinbosarlarga e'tibor qarataman mana bu yuqoridagi uglerodimiz e'tibor qarating kislorodga qo'shi orqali bog'langan va bundan kelib chiqishi mumkinki biz uni mana bunday tasavvur qilamiz alohida alohida ikkita kislorodga bog'langandek bundan tashqari u yana bitta kislorodga oddiy bog' baug orqali bog'langan demak u xuddiki uchta kislorodga bog'langan demak bu yerdagi uglerodning o'rinbosarlarini kislorod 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 deb yozaman endi mana bu uglerodning o'rinbosarlariga e'tibor qaratamiz bu yerda mana shu uglerod kislorodga bog'langan uglerodga va vodorodga bog'langan demak yozishim mumkin undagi o'rinbosarlar kislorod uglerod vodorod aynan zaryad kamayib borish tartibida yozyapman endi eng katta ya'ni eng ustuvor guruhlarni solishtiramiz mana bu yerda barchasi kislorod shuning uchun bittasini tanlaymiz bu yerda kislorod demak ular bir xil keyingi guruhlarga e'tibor qaratamiz uglerod va kislorod demak mana bu kislorodning zaryadi kattaligi uchun uglerodga nisbatan bu guruh pastdagi guruhga nisbatan ustuvorroq hisoblanadi shuning uchun ham men bu guruhga ikkinchi raqamni mana bu guruhga uchinchi raqamni beraman endi e'tibor qaratamiz bizda to'rtinchi o'rinbosar tekislikdan orqada joylashmagan demak biz bu to'rtinchi guruhni tekislikdan orqaga joylashtirishimiz kerak edi ammo bu ish biz uchun biroz noqulaylikni tug'diradi kelinglar oldingi darslarda ko'rgan usulimizdan foydalanamiz ya'ni agarda to'rtinchi o'rinbosar tekislikdan oldinda turgan bo'lsa biz mana shu holatda bir ikki uch ketma ketlikni amalga oshiramiz ya'ni birdan ikkiga qarab harakatlanamiz ikkidan uchga qarab harakatlanamiz va konfiguratsiyani aniqlaymiz bu holatda ko'rib turganingizdek soat strelkasi yo'nalishiga teskari shuning uchun biz bu konfiguratsiyani s konfiguratsiya deb belgilab turamiz xuddiki ga o'xshab ko'rinayapti. ammo aytib o'tgan edik agarda to'rtinchi bosar tekslikdan oldinda joylashgan bo'lsa biz mana shu konfiguratsiyani teskarisiga almashtiramiz ya'ni r ga almashtiramiz agarda r bo'lganida s ga almashtirgan bo'lar edik demak mana bu uglerodning haqiqiy konfiguratsiyasi r konfiguratsiya ekan endi bu uglerodga e'tibor qaratamiz ya'ni mana bu uglerodning konfiguratsiyasini aniqlashga harakat qilamiz buning uchun mana bu yerdan molekulani yana bir bor chizib olaman bizning xirol markazimiz uglerod va gorizontal yo'nalishdagi chiziqlarni men aynan bizga yaqinroq joylashgan deb olaman demak quyidagicha ohash guruh ohash guruh va vodorodni bizga yaqinroq chiqib turibdi deb olaman va vertikal chiziqlarni mana bu vertikal chiziqlarni men endi tekislikdan orqada joylashgan deb olaman tekislikdan orqada demak ularni men chiziqlar orqali ifodalashim kerak uglerod pastda yana bitta uglerod faqat s hash ikki ohash ko'rinishida kelinglar mana bu yerdagi atomlarni ham yozib chiqa qolaman bu yerda ikkita vodorod va OH guruh bor yuqorida demak bizda ikkita chetda OH va vodorod joylashgan yana ham yuqoriroqda COOH guruh joylashgan xo'sh endi mana bu xiral markazimiz uchun o'rinbosarlarni aniqlab chiqamiz bu holatda o'rinbosarlarimiz kislorod vodorod bu tarafdan uglerodga bog'lanish pastdan ham uglerodga bog'lanishni ko'rayapmiz. va bu yerdan ham bilishimiz mumkinki kislorod eng katta ya'ni eng ustuvor guruh chunki uning zaryadi uglerodnikidan ham vodorodnikidan ham kattaroq eng kichik guruh bu vodorod unga to'rtinchi raqamni beraman hammadan ko'ra zaryadi past endi mana bu ikkita uglerodni solishtiramiz bu uglerodlarda zaryad bir xil massa ham bir xil demak ularning o'rinbosariga e'tibor qaratishim kerak bo'ladi xo'sh bu ishni amalga oshiraman demak mana bu uglerodimizda e'tibor bering vodorod bor uglerod bor va kislorod bor demak yozib qo'yaman kislorod uglerod vodorod aynan mana shu atomlarning zaryadi pasayish darajasi bo'yicha bu yerdachi e'tibor bering kislorod bor vodorod bor vodorod bor to'g'rimi demak yozib qo'yaman kislorod vodorod vodorod xo'sh endi solishtiramiz birinchi atomlar kislorod ikkita tarafda ham bir xil keyingi atomlar uglerod va vodorod mana bu yerda uglerodning zaryadi vodorodnikidan kattaligini hisobga olgan holatda biz mana bu guruhni ustuvorroq deb olamiz va natijada bizda raqamlashni davom ettirsak mana bu guruh ikkinchi o'rinda bu guruh esa uchinchi o'rinda bo'ladi endi yana bir bor biz aslida mana bu 4 guruhni tekislikdan orqaga o'tkazishimiz kerak edi kelishib oldik biz bunday ishni amalga oshirmaymiz shunchaki bu guruh yo'q deb tasavvur qilamiz shunchaki mana shu guruh yo'q deb tasavvur qilamiz va mana bu uchta guruh bilan bir ikki uch ketma ketlikni amalga oshiramiz demak birdan ikkiga qarab harakatlanaman va ikkidan uchga qarab bu holatda soat strelkasi yo'nalishi bo'ylab harakatlanmoqdamiz va bundan bilish mumkinki mana shu holatda xuddi konfiguratsiya r ga o'xshab ko'rinyapti ammo biz aytib o'tdik agarda to'rtinchi o'rinbosar bizda tekislikdan oldinga chiqib turgan bo'lsa biz konfiguratsiyani almashtiramiz ya'ni mana bu holatda xuddiki r ga o'xshab ko'rinyapti ammo vodorod oldinga chiqib turganligi uchun biz uni s ga almashtiramiz s konfiguratsiyaga demak mana bu uglerodning haqiqiy konfiguratsiyasi s konfiguratsiya ekan bundan kelib chiqib yozishim mumkinki demak ikkinchi uglerodda konfiguratsiya r mana bu yerda yozgan edik r konfiguratsiya uchinchi uglerodda esa s konfiguratsiyani kuzatyapmiz endi enantiomerlarni chizishni yana bir bor ko'rib chiqaylik buning uchun biz mana bu modda yoniga ko'zguni joylashtiramiz o'zimiz uchun ko'zgu deb mana bu chiziqni olaylik masalan mana shu chiziq ko'zgu endi men mana bu yerdagi uglerod skeletini va uglerodlar hosil qilgan bog'larni chizib olaman o'ng tarafga demak ko'zguda bizda mana bu tasvir hosil bo'lishi kerak mana bunday chiziq bor deb tasavvur qilishimiz mumkin va mana bu chiziqlarning to'g'risidan ikkita chiziqni chizib olaman demak bu chiziq to'g'risidan va bu chiziq to'g'risidan mana bunday holatda xo'sh endi o'rin o'rinbosarlarni joylab chiqaman demak bizda ko'zguga mana bu ohash guruh yaqinroq joylashgan shuning uchun bu tarafda ham shu ohash guruh ko'zguga yaqinroq joylashgan bo'ladi kelinglar chizib olaman bu bua guruhni mana bunday holatda vodorod ko'zgudan uzoqroqda shuning uchun aytish mumkinki vodorod yana bir bor ko'zgudan uzoqroqda joylashadi bu tarafdachi vodorod ko'zguga yaqinroq demak o'z o'zidan vodorod ko'zguga yaqinroq joylashadi kislorod ya'ni ohash guruh ko'zgudan uzoqroq demak bu yerda ohash guruh ko'zgudan uzoqroqda joylashadi yuqoridagi va pastdagi o'rinbosarlar joyi o'zgarmaydi s hash ikki ohash s o ohash va shu holatda biz mana bu moddaning nn tiamerini chizishimiz mumkin va bu modda mana bu moddaning ustiga to'liqligicha mos kelmaydi agarda ustiga olib ko'rsangiz mana bu yerda oh guruh chap tarafda bu yerda vodorod chap tarafda bu yerda vodorod chap tarafda bu yerda ohash guruh chap tarafda joylashgan demak e'tibor qaratamiz agarda ma'lum bir moddaning enantiomerini ko'zguda hosil qilsak doim o'ng tarafda joylashgan o'rinbosar chap tarafda joylashadi ko'zgudagi tasvirda chap tarafdagi o'rinbosar o'ng tarafda joylashadi mana shu narsani doim esingizda tuting